17 oktyabr kuni, ya'ni bugun Norvegiya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini anglatish guvohlik yig'ini o'tkazildi. Yig'inda Sayragul Savutbay, Qalbinur Sidiq, Gulbar Xativaji va Umar Bakali qatorliq lager shohidlari ayrim guvohlik berdi. Xitoy hukumati shunday qilib bizning ana tilimizni, madaniyatimizni, bizning diniy e'tiqodimizni yo'qotishni boshlagandan keyin biz oilamiz bilan Qozog'istonga ko'chib ketmoqchi bo'ldik. Biroq Xitoy hukumati mening pasportimni majburiy tortib olib, oilam bilan Qozog'istonga ketishimga yo'l qo'ymadi. Bu lager, mana bu naq men yotgan lagerniki surati, mana bu Xitoy degandek bir maktab bo'lmasdan atrofi qurolliq qo'diladigan 4 potayli qurolliq kuzatib turadigan, bütün atrofi 4 metrlik tam bilan qo'rshalgan, ustida 2 metr elektr sim bilan qo'rshalgan bir o'lim lageri, o'lim kampusi. Saqchilar dastlabda mening pasportimni tortib oldi, keynidan saqchixonada mening barmoq izimni oldi, barmoqimdan qon ip tekshirdi, ko'z nurimni, chiroyimni iskanner qildi, ovozimni o'nga oldi. Bu binoniki atroflari, qo'ri tomlari elektronlik tokliq simlar bilan o'ralgan. Binoning ichi, koridorning ichlari butunlay saqchi harbiylar bilan qurolli holatda qo'g'ilib turdi. Den här är omgitt av elektriska gärde, murar inne på alla rummen. Shuning bilan bir vaqtda parlamentning oldida qattiq sovuqqa qaramasdan Norvegiyada yashayotgan yuzlagan Uyg'urlar guvohlik rasmlarini hamda Sharq Turkiston bayroqlarini ko'tarib zolim Xitoyning irqiy qirg'inchiligiga qarshi namoyish qildi. Biz bugun bu yerda kamp shohidlari bilan Uyg'ur sotining rahbarlari bilan Norvegiya parlament a'zolari bilan va muhimi Norvegiyadagi vatanparvar qarindoshlarimiz bilan o'zimizning irodasini Norvegiya parlamentiga bildirish, bu yerda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini tunutish qarorini chiqarish va mushu qadamlar bilan bugun mishadi canlanayotgan mushu bayroqlarni aziz vatanimiz Sharq Turkistonda canlan qildirishdan iborat mushu kurashning bir partisi bilan bu yerga yig'ilgan vaqtimizda Xitoy kommunistik hokimiyati Beijingda 20. qatimli qurultayni chaqirib, Uyg'urlarni qandoq yo'qtiman, Sharq Turkistonni qandoq qilib, mangu Xitoyning bir partisi qilaman deb ular muzokara qildi. Bu kurash bugun Norvegiyaning Osloda uningga qarshi bir mustaqillik, erkinlik ko'rishimiz bo'lgan bo'lsa, Xitoy bizga qarshi yo'qotish ko'rish deb turadi. Bu kurash bizda davom qiladi. Angliyada yashaydigan 49 yoshli qozoq Irbakt Otarbay atalmış Şinjandagi majburiy emgak orqali ishlab chiqargan paxta mahsulotlarini import qilishni cheklaydigan hech qanday qonun chiqarmaganligi uchun Angliya hukumati ustidan arz sunmoqchi bo'lgan. Irbakt Otarbay oldingi hafta Angliya xalqaro savdo ministrligiga xat avatib, savdo ministridan Angliya hukumatining atalmış Şinjandan paxta mahsulotlarini import qilishni cheklashdagi davomli mag'lubiyatini hal qilishni talab qilgan. Hatta Angliya Tashqi ishlar ministrining xalqaro savdo ishlari ministrining atalmış Şinjandan Angliyaga paxta import qilishni cheklamasligi yoki boshqa amaliy tadbirlarni qo'llanmay atalmış Şinjan paxtasining Angliya iste'molchilariga setilishining oldini olishdagi bir raqobat degan. Irbakt Otarbayning advokati Paul agar Angliya hukumati atalmış Şinjandan majburiy emgak bilan ishlab chiqarilgan paxta mahsulotlarini import qilishni davom qilsa, Irbakt Otarbayning London yuqori sud mahkamasiga arz qilganligini bildirgan. Angliya hukumat bayonotchisi mundaq dedi. O'tgan bir yilda Angliya hukumati atalmış Şinjanni savdo qilishning xatiri qarta yana yetakchilik qilganligini, eksportni kontrol qilishni kuchaytirib, zamonaviy qulluq qonuniga amal qilmagan tashkilotlarga iqtisodiy jazo berdiganligini, hukumat organlariga yangi setilish ko'rsatmasi chiqarganligini bildirgan. Sharq Turkiston yer shari paxta ishlab chiqarishining 20% ni ko'pragini, Xitoyning paxta ishlab chiqarishining 80% ni egallaydi. Xitoy eng cho'ng paxta to'qimachilik, kiyim-kechak ishlab chiqarish va eksport qiladigan davlat. Dünya Uyghur Qurultayı 9 oktyabrdan itibaran Germaniya parlament binosi bilan Germaniya bosh ministerlik binosining o'rtasidagi yo'lda 5 kun davom qiladigan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini namoyon qilish rasm ko'rgazmasi faoliyatini o'tkazdi. Atalmış Şinjan saqchi hujjatlarida oshkorlangan Uyg'ur tutqunlarining suratlari hukumatning bu muhim ishki binosining o'rtasiga uzun saf shaklda tizilib, hukumat xodimlari va parlament a'zolarining diqqatini qo'zg'agan. Dünya Uyghur Qurultayı rəhbərləri 13 oktyabr günü Germaniya parlamentida Uyghur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qildirish faoliyatlarini boshlab diqqatni jalb qilgan.
Ma'lum bo'lishicha, Germaniya parlamenti 2021-yilda Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan bostirishlarni insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitgan bo'lsa-mu, ammo uni irqiy qirg'inchilik deb atamagan. Germaniya parlamentiga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qildirish Dunyo Uyg'ur qurultiyining navbatdagi muhim vazifalaridan biriga aylangan. Bu munosabat bilan 12 oktyabrdan boshlab Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Dolqun Aysa yetakchiligidagi bir guruh vakil Berlinda Germaniya parlamentidagi faoliyatlarini boshlagan. Dolqun Aysa'nın bildirishicha, Germaniya bosh ministri Olaf Scholz noyabr oyining 1-haftasi tunji qitimli Xitoy ziyoratini boshlaydigan bo'lib, uning Xi Jinping bilan bo'lgan uchrashishda Uyg'ur irqiy qirg'inchilik masalasini tilga olish uchun Germaniya parlamentida jiddiy harakat qilish zarurligini, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga doir 250 parcha rasmning parlament binosi oldida ko'rgazma qilinib, yaxshi ta'sir paydo qilganligini eskartgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi rahbarlari bu qitim faoliyatlar jarayonida Germaniya parlamentida Uyg'ur do'stligi guruhi qurish masalasi to'g'risida ba'zi parlament a'zolari bilan o'rtaq muzokaralar olib borgan. Xitoy Kommunistik partiyasining 20-navbatlik mamlakatlik qurultiyi 16 oktyabr Beyjingda ochildi. Xitoy Kompartiyasining raisi Xi Jinping boshlamchilik bilan markaziy komitetga vakolatan xizmat doklaatini berdi va Jungo uslubini zamonaviylashtirishning yangi planini tushundirdi. Sirtdagi tahlilchilar Xi Jinpingning Xitoy tarixida ko'rilib bo'lmagan 3-qaror qayta saylimida g'alaba qilgan taqdirdami, yana Xitoy duch kelayotgan 5 cho'ng qiyinchilikdan qutula olmaydi. Yana oila va savdo ishonchining yimirilishi, nol siyosatining iqtisodga qattiq zarba berishi, uy-mulk bozori krizisiga duch kelishi, texnik shirkatlarni bostirishdan keyingi ishchi xizmatchilarni qisqartirish, pul muomala sistemasining ojizlashishi qatorliqlar degan. Bloombergning tahlilida Xitoy oila va savdo ishonchining yimirilishi asosligi Xi Jinpingning tozalash siyosatining natijasi ekan. Mablag' solg'uvchilar va umidsizlangan Xitoy fuqarolari 20-qurultaydan keyin partiyaning tozalash siyosatini biroz bo'shatishni umid qilganligini, ammo Reuters agentligi tahlilchilarining so'zini naql keltirib, 20-qurultay iqtisodni bevosita yoki ko'rinarli jonlantirish uchun hech qanday siyosatni o'ttirib qo'ymasligi mumkin degan. O'tgan 2 yilda Xitoyning nazorat qilib boshqarish tarmoqlari texnik shirkatlarga bir qator zarba berib, texnik shirkatlarda xodim qisqartish to'lqinini qo'zg'agan va yoshlarning ishsizligi tarixdagi eng yuqori rekordni yaratgan. Shuning bilan bir vaqtda Xitoy pul muomala sistemasida misli ko'rilmagan krizis yuz bergan.